Derazamning oldida bir tup o'rik oppoq bo'lib gulladi. Novdalarni bezab g'unchalar tongda aytdi hayot otini. Va shaboda qurg'ur ilk sahar olib ketdi gulning totini. Har bahorda shu bular takror, har bahor ham shunday o'tadi. Qancha tirishsam ham u beor yillar meni aldab ketadi. Mayli. Mayli deyman va qilmayman g'ash. Xayolimni gulga o'rayman. Har bahorga chiqqanda yakkash baxtim bormi? Deya so'rayman. Yuzlarimni silab, siypalab, baxting bor deb esadi yillar. Itgan kabi go'yo bir talab baxting bor deb qushlar sheyirlar. Hamma narsa meni qarshilar, har bir kurtak menga so'ylar roz, men yurganda bog'larga to'lar. Faqat baxtni maqtagan ovoz. Mana senga olam olam gul, etagingga siqqanicha ol. Bunda toli har narsadan mol, to o'lguncha shu o'lkada qol. Umrida hech gul ko'rmay yig'lab o'tganlarning haqqi ham senda. Har bahorni yig'lab qarshilab ketganlarning haqqi ham senda. Derazamning oldida bir tup o'rik oppoq bo'lib gulladi.